Asalxon akam bilan hozir bitta qo'shiq ijro qilib beramiz. Sizlar uchun, o'zimiz uchun, internet tarmog'i uchun, muxlislar uchun qarshi bo'lmasanglar agar. Albatta. Dostonbek avvalo xush kelibsiz. Rahmat. Bizni toshlog'imizga, ijodingizga ko'z tegmasin. Shu mayli bir dona xudo xolasa o'zingiz ijodingizdan. Ha? Albatta. Akam bo'lasiz, har doim sizni ijodingizni hurmat qilganmiz. O'ylamadim qo'shni ijro qilib beramiz birgalikda. Ustozlar qo'shiq marhamat. Zo'r bo'lay deb zamonlarda savdo qildim eronlarda, ey tashlag'im tomonlarda bir mehribon onam bor deb o'ylamadim. Omad kelib savdolardan, bo'yin to'ldi tillalardan, maishat u yallolardan bir mehribon onam bordi. O'ylamadim. Ko'ksi tavday bo'lib yurgan taqdiriga kulib yurgan vodiy tog'larida boshi bor minib yurgan do'stim bor deb o'ylamadim. Ey odamlar, odamlar, menga bunday qaramanglar. Men boyvachchaman balki, holingni deb so'ramanglar. Kerak emas savdolar, maishat yallolar. Kerak emas yallolar, maishat yallolar. Maskan bo'lish bo'lmas ekan, Eroniyam tillolar o'ylamadim. Zo'r bo'lay deb zamonlarda savdo qildim eronlarda, ey chiroqchi tomonlarda bir mehribon onam bordi. O'ylamadim. Omad kelib savdolardan, bo'yin to'ldi tillalardan, maishat yallolardan bir mehribon onam bor deb o'ylamadim. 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 Asalxon aka ijodingiz sog' bo'lsin. Rahmat, qarsanglar uchun Dostonbek sog' bo'ling, bor bo'ling. Salomat bo'ling, rahmat. Yana bir bora ko'rishganimdan xursandman. Xush kelibsiz. Akalar to'ylar bor bo'lsin, qolamiz yana bir bora. Sog' bo'linglar, rahmat. Sozandalarga ham alohida rahmat. Yigitlar, sog' bo'linglar, rahmat. Salomat bo'linglar. Dostonbek Ergashev, Asalxon Jo'rayev, rahmat. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Alohida minnatdorchilik aytamiz. Bugungi tantanani juda ham bir yuqori kayfiyatda davom etishiga sababchi ajoyib bir san'atkorlarimizga minnatdorchilik aytamiz. Yaxshi kayfiyat tilaymiz hamma do'stlarga, aka-ukalarga, mehmonlarga. Endi Kiyovto'ramizning do'stlari tomonidan talab aytilyapti. Yigitlar zerikib qolishmasinlar. Abrorjon, Bekzodjonlarni davraga taklif etib qo'yaylik. Yigitlar, qadrdonlar, chiroyli bir tabriklar, yana xursandchiliklarni birgalikda davom ettirar ekanmiz. Abrorjon, Bekzodjon, qadrli do'stlarni birgalikda davramizga chorlaymiz. Marhamat.